hammaga xayrli kun azizlar bugun sizlar bilan koreyada ishlab chiqariladigan juda ham ajoyib koreya kosmetologlar orasida mashhur bo'lgan voluin kompaniyasining spiraluna maskasi haqida gaplashamiz bu maska dengiz suv o'tlaridan olib tayyorlangan bo'lib bu juda judayam ajoyib yuzimiz uchun ajinlarga qarshi kurashuvchi husnbuzarlarni yo'qotuvchi va yuzimizni balansini oshirib yuz tonuslarini kuchaytirib yuzimizni oqartirib beruvchi va eng muhimi judayam yaxshi qarishga qarshi kurashuvchi mahsulot hisoblanadi mana ko'rib turganingizdek mana shunaqa idishda bo'ladi va besh yuz grammdan to'qqiz yuz gramgacha bo'ladi bizga kerak bo'ladigan mahsulotlar mana shunaqa bitta shutkacha sizga juda yam muhim bo'ladi mana hozir bu spirilunani ko'rib turibsiz bu juda judayam chang sifat unchadan ya'ni mana shunaqa narsadan tayyorlangan shunaqa qilib agar siz buni biron bir tashqariroq joyda o'tirib olib yuzingizga surtaman deb o'ylasangiz bitta shamolda hammasi uchib ketishi mumkin o'shaning uchun ham yopiqroq joyda maskani tayyorlab yuzingizga surtishingizni tavsiya etaman bu maskani tayyorlashda bir qoshiq e, mana man, shunaqa kukunga bir qoshiq suv yoki bo'lmasam bir qoshiq biron bir, um, bir bostir yoki sikerlardan foydalanishingiz mumkin bo'ladi man hozir buni o'zini qoshuvchasi emas bu qo'shuvchani man o'zim maxsus olib olganman lekin o'zini qo'shuvchasi biroz kattaroq bo'ladi o'zini qo'shuvchasida ishlatsangiz bir yarim oy ishlatasiz lekin biroz undan kichkinaroq qo'shuvchani olib ishlatsangiz bemalol uch oy muddatda bitta inson uchun yetadi bu maskani bir haftada uch marta bemalol yuziz uchun qilsangiz bo'ladi va eng muhimi yuziga judayam yaxshi yorqinlik berib judayam yaxshi qarishga qarshi kurashadi o'ziz ham ishlatgan vaqtingizda judayam yaxshi foydasini sezasiz chunki bu mahsulotlar faqatgina kosmetologlarga berilib faqatgina kosmetologlar insonlarga sotishi mumkin unda ham sotsa lekin nima deydi sotmaydigan holatlari ham bo'ladi chunki kosmetologlar oldiga borsangiz bitta muolajasini o'zi eng kam 60 dollar atrofida bo'ladi mana hozir ko'rib turganingizdek man suv qo'shmayapman skin qo'shyapman va bu skinimiz fransiya mahsuloti mana hozir anaqa qilib bu chang sifat chiqqani uchun aynan mana shunaqa qo'lim to'siq bo'lsa ichiga tushadi deb qo'lim bilan yopib oldim mana hozir bundan ham solaman lekin sizlar uchun jindiy suv ham aralashtirib ko'rsataman chunki agar sizlarda skillar bo'lmasa bemalol suv ham aralashtirib yuzingizga sursangiz bo'ladi yuzingizga bu maskani surishdan oldin обязательно yuzingiz toza holatda yuvilgan va yuzingiz qurigan holatda bo'lishi shart maskani tayyorlashda ham juda judayam yaxshi aralashtirib olib hech qanaqa kukun ichida qolib ketmasligiga juda yam yaxshi e'tibor bering qancha yaxshi aralashgan sari yuzingizga shuncha ko'p ketadi mana rangi ham xuddi mana shunaqa bo'ladi va yuzimizga ya'ni pastdan tepaga qaratib yaxshilab surtib olamiz yuzimizga surtib olganimizdan so'ng bu maska yuzimizda eng kam o'n daqiqa eng ko'p yigirma daqiqagacha qoladi va biroz kutib turib o'n daqiqa yoki yigirma daqiqadan so'ng mana shunday holatga keladi ki lekin man hozir olti daqiqaga ochayotganim uchun yaxshi qotmagan va mana shunaqa irkim dirkim bo'lib chiqyapti lekin siz yigirma daqiqa kutsangiz bir bunday olishingizga hammasi bittada chiqib keladi o'zi bo'lak bo'lak bo'lib ketmaydi maskadan so'ng yuz yuvilmaydi qolgan qoldiqlarni paxtacha yordamida artib tashlaysiz va обязательно maskadan so'ng siz kerakli bo'lgan mana shunday serumlardan kremlardan yoki bo'lmasam biron bir lassyonlardan foydalanib yuzingizni oziqlantirishingiz namlantirishingiz mumkin bo'ladi hozir bu, bu maskamizni eng yaxshi taraflaridan biri bu yuzimizga a vitamin b vitamin y vitaminlarini juda yam kuchli darajada beradi chunki bilamizki dengiz o'tlari kosmetik narsalar tayyorlanganda biroz qimmatroq chiqadi va ularni ta'siri tamam. ham shunga yarasha bo'ladi olib ishlatib ko'rishingizni tavsiya etaman buni besh yuz grammi va to'qqiz yuz bo'ladi albatta grammiga qarab narxlari ham har xil bo'ladi agar siz tanishlaringizdan kimdir koreyada bo'lsa bemalol so'rashlari mumkin agar kosmetolog tanishlari bo'lsa bu qanday ta'sirga ega desa man ishonamanki bu juda yam yaxshi kompaniyani mahsuloti va man o'zim ham uy sharoitida ishlatganligim uchun ham juda yam yaxshi ta'sirini a boshqa insonlar uchun ham juda yam yaxshi ta'sirini sezganim uchun sizlarga tavsiya etdim o'ziz ham ko'rib turdingiz juda yam kam qolgandi manda ujе tugar hozirda ko'rsatsammikin deb ko'rsatgan mahsulotim edi agar bemalol uy sharoitida sotib olsangiz sizni juda yam yaxshi qarishga qarshi kurashib yuzingizni tonuslarini ko'tarib yuzingizni oqartirib judayam yaxshi natijalar olasiz agar yanada savollaringiz bo'ladigan bo'lsa komentariya qoldirishingizni yoki instagram kanalimga murojaat qilishingizni so'rab qolaman azizlar videoyimni ko'rganingiz vaqt ajratganingiz uchun kattakon rahmat sog' va salomat bo'ling